Men nima oldim? Dekabrda bo'ladigan, mana sanoqli kunlardan so'ng bo'ladigan uchrashuvimizga keladigan ishtirokchilar uchun men meditativ texnikalar bajaramiz va mana shu texnika uchun musiqani shaxsan o'zim chalaman. Mana bu orqali. Hozir ko'rsataman sizlarga bu go'zal narsani. Mana ko'rib turganingizdek, mana shunday ajoyib glukofon oldim. Buni nomi glukofon deb ataladi. Va mana shu instrumentda men meditatsiyaga kelganlarni meditatsiya bo'ladi va meditatsiyaga kelganlar uchun men shaxsan o'zim musiqa chalaman.